mana endi ana endi mana videoga olgan bo'lsak, hey mana yerlardan sel kelgan. Mana bunday chasiga hey lanerlarni g'ulba ochib ketgan. Daryo bunday chasiga qo'shilgan. Bunday chasiga borganda hey hay bo'lan tomorqasining tagiga borgan. Mana endi bizan tog'imizdan kelgan suv. Mana shunday chasiga borgan, shunday tushib kelganda daryoga qo'shilar hammasini. Mana bunday chasiga boradi hela ko'prik tayi. Mana paxrakan uyini olning ko'ringlar suvdi. Aylanaman buvani uyini ustidan suvi. Mana bizani qishlog'imizdan katta jig'la narg'i bet. Tarixda birinchi marta bunday yomg'ir yog'ishi. Mana yomg'ir. Mana daryo. Katta qap qora sel kelgan. Mana. Birinchi marta shunday sel kelishi. Qoyil. Ovozgina shunday sel kelishi. Chiqib o'tar taylayapti. Tarif falan kuraydı. Suudu karın ya, az gün içinde getirseydim, bir daire su. Buna şimdi ben erkettim. Ben erkettim. O zaman buna kuşulsa bir katta daire buluyorsun.